Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Bugungi kuniga, hafta kuniga payshanba 14 may 2025. Akalar, mana qo'zi qo'chqorlarimiz juda chiroylilari kelibdi. Mana akalar. Rosa bir kishi oladigan chiroyli qo'zilar. Agar bir kishi oladigan bo'lsa, narxlari yengil bo'ladi, xudo xohlasa. Mana akalar. Juda chiroyli qo'zi. Kashtan qizil variantlari ham bor ekan. O, ishlari. Akalar. Endi qolganini mana shu ukamiz yoritib beradilar. Assalomu alaykum. Qo'ydi abi. Aka, qo'zilarni narxini bomba qilaman bugun. Nechi puldan bo'ladi endi? 3 milliondan o'tib beraman. Endi bizniki obunachilarimiz san yengilroq qilib beraverasan. Yengilroq bo'lsa, xudo xohlasa sotilib ketaveradi inshaalloh. Nechi puldan bo'lishi? Bo'ladiganini aytaymi? Bo'ladiganini. 2 million 800 mingdan оптом iga olishsa, Ha, 2 million 800 ming akalar, оптом iga. Akalar, mana shuni bir kishi olsa, maza qilib zo'r boqadi mana aka. Qaranglar. Soni nechtadan? Bo'ylari qanaqa buni? 25 ta. Bo'ylari 70 plus. Bo'ylari 70 plus ekan. Tez aloqaga chiqinglar. Sotilib ketib qolmasa, tez aloqaga chiqib. Akalar, like bosib, obuna bo'lishing. Shu nima videoni ko'pchiligiga, chorva ishqibozlariga, qo'chqor ishqibozlariga jo'natib qo'yinglar.